quyosh oyga yetadi bir kun, osmon la yer bo'ladi birda. Poyoniga yetguncha umrim visolinga yetamanmikan? Yetti jonga hijronning zahmi qon aylanar tomirda tikan. Xudoyimning kelsa bir rahmi visolinga yetamanmikan? O'ylarimning oxiri cheksiz, orzularim undan da ulkan. Tole yetmas bandaman keksiz, visolinga yetamanmikan? Dunyoga ku yetmadi aqlim, undan ranjib ketamanmikan? Omad kelib yo kulib baxtim, visolinga yetamanmikan? Sevarimning nigohi muhir, mirzo dardi majnunvor ekan.